o'tgan yili o'zbekistonda qancha chaqaloq tug'ilgan ma'lum qilinishicha o'tgan yili yurtimizda to'qqiz yuz nafar chaqaloq dunyoga kelgan bu ko'rsatkich 2021 yil bilan solishtirganda o'n ikki ming ko'p tug'ilgan chaqaloqlarning to'rt yuz nafari o'g'il bolalar to'rt yuz ellik nafarini esa qiz bolalar tashkil etdi hududlar bo'yicha eng ko'p chaqaloq samarqand viloyatida 112623 yuz eng kami esa sirdaryo viloyatida 23320 uch toshkent shahrida esa yetmish ta chaqaloq dunyoga keldi